Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Savol. Farzandlarimni duo qilib, ularga payg'ambarlar zakovatini, avliyolar farosatini bergin deb so'rasam bo'ladimi, debdilar. Bu narsa yaxshi emas. Bu duoda haddan oshishga kiradi. Innalloha la yuhibbul mu'tadin. Alloh taolo haddan oshuvchilarni yaxshi ko'rmaydi degan. Xosatan duoda. Xosatan duoda haddan oshishdan qaytarilgan. Duoda haddan oshishlikni ko'rinishlaridan biri inson ana shu bo'lishi mumkin emas bo'lgan narsalarni so'rash. Yana masalan bir odam kelib meni payg'ambar qilgin deb so'rasa. Bu kerak bo'lsa kofir ham bo'ladi. Nega? Chunki payg'ambar bo'lmaydi, tamom. Xuddi shuningdek mana siz payg'ambarni zakovat payg'ambar emas, payg'ambarlar zakovatini so'rayapsiz. Bu degani olam yaralgandan boshlab Muhammad alayhissalomgacha o'tgan hamma payg'ambarlardagi yaxshilikni shunda bo'lsin deyapsiz. Bu bo'lishi mumkin emas narsa. Bu Rasulullohda bo'lgan xolos. Muhammad deb nomlanadi shuning uchun kishini alayhissalatu vassalam. Ya'ni hamma maqtovlar u kishiga yig'ilgan. Boshqa birovga emas. Shuning uchun aytganlar ana sayyidu valad adam yawmul qiyama. Wala faxr. Faxrlanish emas-ku, menman butun olamlarni odam bolasining sayyidi qiyomat kunida menman deganlar. Va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam azondan keyin duo qilishni bizga o'rgatganlarida vasaluli al-vasilata degan. Menga vasilani so'ranglar azondan keyin. Shuning uchun ham duo qilamiz. Ati Muhammadanil vasilata val fazila. Vasila jannatdagi bir maqom, birgina bandaga loyiq deganlar, o'sha men bo'lsam deganlar. Demak, bu narsani endi so'rash ana shu haddan oshishga kirib qoladi. Endi avliyolar farosatini bersangiz, unda muammo yo'q, lekin payg'ambarga aralashish bu narsa yaxshi emas. Chunki payg'ambarlarga xos narsa bu, uni boshqada bo'lishi qiyin. Xosatan endi hammasinikini berdi, duo qilsin inson. Mana shuning uchun ham biz namozda at-tahiyotdan keyin salovatda duo qilamiz. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. من خلين كم جبس باقش ليمز محمد عليه السلام جاء صلوات أيد يبز منه وأكشن أهل بيت جاء خانش صلوات بسم بو دسا إبراهيم وأنين هم أهل بيت جاء تلقين شريك صلوات يعني إبراهيم عليه السلام وأكشن هم أهل بيت جاء تلقين صلوات ديجانا إبراهيم عليه السلام لكن خانش پیغمبر لكين İbrahim aleyhisselam üçün oğulları İsmail, İshak, Yaqub, Yusuf aleyhisselam və bu tamamdan həmmə Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, Zəkəriya aleyhisselam və həqiqətən peyğəmbərlər. Ana şu peyğəmbərlərə bugün salavatın hamısını Muhammed aleyhisselam'a verdi deyibdi mənə. Demək bu Muhammed aleyhisselam'a hamdan üstün buluş kimə? Muhammed aleyhisselam'a xas nəsə. Əslində duada ana bu siyratda kelgan duolarni qilsak shu kifoya bizga. O'shandan ortig'ini so'ralmaymiz, so'rasak o'shani so'raymiz. Allohumma inni as'aluka al-jannata va a'uzu bika minan nar desangiz, haligi arabiy aytgandek shu kifoya aslida. Ya'ni Alloh men sendan jannat so'rayman, jahannamdan panoh tilayman. Zurriyotingizga ham shuni so'raysiz. Asli duolar hammasi shunga borib taqaladi. Shuning uchun eng jami duo Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Farzandga so'rasa va ja'alni lil muttaqina imama dusuring. Taqvodorlarga bizni imom qilgin deb, ya'ni taqvodor qilishligini uzuriyatingizda shuni so'rang. Alloh o'zi yaxshi ko'rgan xislatlarni berishligini so'rang. Umumiyroq qilib duo qilingan yaxshi bo'ladi Alloh.